oksidlanish daraja 25 test quyidagi jarayonda xlorning oksidlanish darajasi necha birlikka o'zgaradi demak xlor o 3 ya'ni xlorat ioni berilgan minus bu yerda xlor plus 5 oksidlanish darajasida bo'ladi va xlor minusga o'tyapti plyus beshdan minusga o'tishi uchun demak 6 ta elektron kerak oksidlanish daraja demak 6 birlikka o'zgarishi kerak ya'ni 5 plyus beshdan nolgacha besh birlikka o'zgaradi dan minus birga o'tishi uchun yana bir birlikka o'zgarishi kerak umumiy olti birlikka o'zgarishi kerak d variant